Bugungi uchrashuvimizdan maqsad bankimizdagi bor yuridik kreditlarimiz to'g'risida ma'lumot berish. Bizada 112 sonli kreditimiz qarorlari bilan 100 milliongacha garovsiz, 300 milliongacha garov bilan ajratiladigan kredit mahsulotlarimiz bor. Va undan tashqari 50 million moliyaviy ko'mak dasturi doirasida ajratiladigan kredit mahsulotimiz bor. Bemalol ulardan foydalanishingiz mumkin. Undan tashqari garov evaziga kreditlar bor, 100 milliongacha bemalol moshina yoki uy joylarni garovga qo'yib kredit olishingiz mumkin. Kimdadir qiziqish bo'lsa va yangi ish o'rnini yarataman desa, bemalol taklifinglarni bersanglar, biz shu sizlarni o'rganib chiqib, keyin bemalol kredit ajratishimiz mumkin. Kimdadir taklif, savollar bo'lsa, bemalol berishingiz mumkin.